assalomu alaykum aziz bolajonlar ona tilim jonu tilim, sening bilan biron tilim Barakali bolajonlar mana she'rimdan ham bilib oldingiza qayerda darsligini bolajonlar hozir kayfiyatimizni ko'tarish maqsadida darsimizni bir shior bilan boshlasak kechagi kun o'tmish bugungi kun sir ertangi kun sovg'a omad sari olg'a bolajonlar yangi mavzuni mustahkamlash uchun olg'a ona tili darsi 1 sinf mavzu joylarga atab qo'yilgan nomlarning bosh harf bilan yozilishi mustahkamlash darsi bolajonlar uyga berilgan vazifani mustahkamlash maqsadida 105 mashqni bajargan bo'lsangiz kerak to'g'rimi Dastiklaringizni, daftarlaringizni olib diqqatingizni qarating hop o'qing matnda kimning yoshligi bayon qilingan mening bolalik yillarim farg'ona vodiysining yaypan buvayda yulg'unzor oqqo'rg'on degan qishloqlarida o'tgan o'tmish hayotimizdan esimda qolganlari o'tmishdan ertaklar asarimda yozdim mana shu matnni husnihat tarzda yozdingizmi judayam yaxshi ana endi bolajonlar joy nomlarini ko'chirib ular nima uchun bosh harf bilan yozilganini va ularga so'roqlar berdingiz to'g'rimi barakalla ana endi yozgan mashqimizdan ajratib mana shunday so'zlarni yozganingizga ishonaman farg'ona yaypan buvayda yulg'unzor oqqo'rg'on bu so'zlar nimani bildiradi judayam to'g'ri topdingiz bolajonlar bu so'zlar joy nomlarini bildirar ekan joy nomlari qanday harf bilan yozilar ekan? nima uchun bosh harf blan yozdingiz ham to'g'ri joy nomlari bosh harf bilan yoziladi tekshirib oldikmi bolajonlar yaxshi juda ham yaxshi ana endi bolajonlar mavzuyimizni mustahkamlash maqsadida quyidagi rasmlarga diqqat bilan razm soling buxoro xiva samarqand toshkent bolajonlar rasmda nimalarni ko'ryapsiz to'g'ri topdingiz bu davlatimizning eng qadimgi shaharlari va poytaxtimiz toshkent to'g'ri Juda ham to'g'ri bolajonlar nima uchun bular bosh harfda yozilgan albatta joy nomlari bosh harfda yozilar ekan bolajonlar o'tilgan mavzuni mustahkamlash maqsadida quyidagi klasterga e'tiboringizni qarating joy nomlari davlatlar kirar ekan shaharlar kiradi viloyatlar tumanlar ko'chalar mahallalar va qishloqlar joy nomlariga kiradi joy nomlari bosh harf bilan yoziladi quyidagi qoidani diqqat bilan razm solib e'tibor bilan qarang joy nomlari bosh harf bilan yoziladi qishloqlar ko'chalar mahallalar qishloqlar beshariq buvayda yaypan ko'chalar oybek amir temur Qora Saroy ko'chasi mahallalar olmazor oqtepa sebzor ko'chasi Juda ham yaxshi bolajonlar mana shu qishloqlar ko'chalar mahallalar barchasi bosh harf bilan yozilar ekan. ana endi bolajonlar ona tili darsimizni albatta husnaha daqiqasiz tasavvur qila olmaymiz. daftar va ruchkalaringizni tayyorladingizmi chiroyli yoz yozsang xat chunki bu ham bir san'at deyishgan to'g'rimi qani husnaha daqiqasini boshladik yakkasaroy chilonzor toshkent yunusobod mirobod chiroyli qilib xusnaxat tarzda yozgan bo'lsangiz ana endi e'tiboringizni quyidagi so'zlarga qarating nima sababdan bu so'zlarimiz bosh harfda berilgan to'g'ri joy nomlari bo'lgani uchun bu so'zlarimiz qayerda uchratgansiz bolajonlar to'g'ri topdingiz bu yerda toshkent shahrining ba'zi tumanlarining nomlari endi bolajonlar mavzuyimizni mustahkamlash maqsadida 106 yuz oltinchi mashqqa e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman matnni o'qing joy nomlarini ko'chiring qarshi qarshi qadimiy va navqiron shahar qarshi shahridan temir yo'l o'tadi temir yo'l qarshini toshkent farg'ona samarqand buxoro termiz shaharlari bilan bog'laydi qani bolajonlar aytingchi bu matnimizda nechta gap berilgan ekan to'g'ri bitta ikkita uchta jami uchta gapdan iborat ekan bu matnimiz qani aytingchi bolajonlar bu yerda joy nomlarini ko'ryapsizmi sizlarga savol joy nomlari imlosini tushuntiring ularga so'roq bering ketma ket kelgan undoshlarning tagiga chizing mana shu topshiriqni albatta bajaring bolajonlar matnda berilgan navqiron so'zining lug'ati bilan tanishing navqiron yosh ko'rkam degan ma'noni bildirar ekan ana endi diqqatingizni 107 yuz mashqqa qaratishingizni so'rayman o'zingiz bilgan shahar qishloq ko'cha nomlarini yozing namuna asosida yozishimiz kerak bolajonlar shaharlar toshkent davom ettirasiz qishloqlar yakkatol o'zingiz davom ettirasiz ko'chalar qator va davom ettirasiz mashq sharti tushunarlimi endi bolajonlar mashq sharti tushunarli bo'lgan bo'lsa sizlarga uyga vazifa 108 mashqni beraman bu mashqda siz ko'chirib xat tarzida ko'chirib joy nomlarini tagiga chizing buxoro buxoro qadimiy va navqiron shahar shaharda labi hovuz ko'kaldosh kabi yodgorliklar bor sayohatchilar shohrud arig'i bo'yida sayr qiladilar bolajonlar bu yerda siz joy nomlarini aniqlashingiz kerak bolajonlar bugungi darsimiz shulardan iborat edi xayr